Muhtaram tinglovchilar, e'tiboringizga teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizni havola etamiz. Hozir Rabindranat Hakurning Gang daryosining qizi asari asosida tayyorlangan radio postanovkaning ikkinchi qismini tinglaysiz. Sahnalashtiruvchi rejissyor Aleksandr Ginzburg, radiomontaj rejissyori Damir Shokirov. Marhamat. Gang daryosi bo'yidagi vayrona bo'lgan qasr. Tabiatning asov kuchlari quturgan dovul uvlaydi. U yer ko'kni alg'ov dalg'a qilmoqda. Zimziyo qorong'ida bir ayolning sharpasi ko'rinadi. U kuchli shamoldan dam yiqilib, dam turib olg'a intilmoqda. Ana ayol Vayrona qasr devoriga arang yetib oldi va butun vujudi bilan unga yopishib o'zini shamoldan saqlaydi. Bu kamola. U shu alpozda biroz yurgach, go'yo qushini yo'qotganday asta-sekin sirg'alib devor bo'yiga yiqiladi. Shu payt uzoqda qorong'u zulmat ichida yana bir sharpa ko'rinadi. Bu Umesh. U bor kuchini to'plab zo'r bazo'r devor yoniga yetib keladi. Emaklab kelib Kamola oldida behush yiqiladi. Anchagacha shu holda qimir etmay yotadi. Keyin sekin boshini ko'tarib Kamolaga ko'zi tushadi. Xonim afandim, tirikmisiz? Xonim afandim, tirikmisiz? Xonim afandim, tirikmisiz? Umesh! Umesh! Aya! Umesh! Aya! Aya! Tirikmisan, aya? Men bilgan edim, aya! Ayam tirik! Ayam o'lmaydi deb men qichqirgan edim! Men bilgan edim, aya! Ayya, axir menga qara. Sen meni qanday qilib topdinga? Sen o'zingni suvga tashlaganingda men ham o'zimni suvga tashladim. Xo'sh-xo'sh, suzaverdim, suzaverdim, baqiraverdim, baqiraverdim. Seni chaqirdim, aya. Xo'sh, sen sira javob bermading. Javob bermaganingda ham o'libdi deb sira o'ylaganim yo'q. Bilgan edim, aya. Keyin qirg'oqqacha yetdim. Qumga shundoqni yotdim-u, o'ldim. Gang daryosi juda keng. Men charchab qoldim. Ayam qirg'oqqacha yetib ololdimikin dedim o'zimga. Aya, sen qanday qilib yetib olding? Men Gang daryosi qiziman, Umesh. Men ham xuddi shunday deb o'yladim. Ayam Gang daryosi qizi, u albatta qirg'oqqa yetadi dedim o'zimga. Ha, qirg'oqqacha yetdim, Umesh. O, qirg'oqda seni uzoq kutdim. Keyin kelmaganingdan keyin daryo bo'ylab jo'nadim. Tong otganda qumda seni izingni ko'rib qoldim. Izing bir xil joyda ko'rinardi-yu, tan yo'qolib ketardi. Tan ko'rinardi, tan yo'qolib ketardi. Lekin izingni yo'qotib qo'yganimda ham o'libdi deb sira o'ylaganim yo'q, aya. Bilgan edim. Shoshma. Axir bu ish qachon? Bu ish qachon bo'lgan edi? Bu maya. Besh kechayu besh kunduz bo'ldi. Besh kechayu besh kunduz? Axir sen besh kechayu besh kunduz qanday tirikchilik qilding? Nima yeding? Ha, har balolar yevirdim-da, ayash qilib. Ko'chada duch kelgan odamlarga ayamni qidirib yuribman, yo'qotib qo'ydim desam, ular menga ayam bir-biridan nom berishdi, bir bola berishdi, ishlab yedim-da, aya. Lekin bilasan, aya, men nuqul shoshib yugurib yurdim. Senga yetib olishim kerak edi. Mana yetib oldim. Ana, yana birganmiz. Ha, aya. Qanday yaxshi bo'ldi ya. Endi nima qilsak ekan-a? Sen qayoqqa qatsang, shu yoqqa ketaveramiz, aya. Yaxshi, lekin qanday tirikchilik qilsak ekan? Nima yesak ekan? Axir mening bir paysa ham pulim yo'q. Menda bor, aya. Sen pulni qayerdan olding? O'shanda bergan 5 rupiyani men xashlaganim yo'q, aya. Qo'zichog'im. Kel. Pinjimga kir, qo'zichog'im.
Yağmur cüde sabale yaptı. Şamalcı, şamal. Ana, o aynı gördün mü? O aynı yüzü ham keseltmen adamın yüzüge okşaydı. Bu ham soğuk şamaldan korkup, bulutlar arasıge bekini yaptı. Şamal bolsa, ok yegen yırtkıç dey dolganadı. Tanrı Yaman'ın kara hukuzu dey. Kayırma şahlarını kayırıp, biz tamange keli yaptı. Umar! Yok yok ayya, sen hem korkmayın. Niye kaldırak edersen ayya? Korkkanımdan mı? Süyüngenimden mi bilmedim? Lekin yüreğim dükülep git yaptı. Şamal! Senge nümak gerek? Ayya, Şamal yavrarımını demedi yapsan. Şamal ya gerçi. Bozuk diyor ozu da. Ana, yine ay şongup çıktı. Ama yok şöyle. Ana kara. Yer o Osman. Zulmat qaridan fitnayu nayrang panchasidan qutulishga qanday urinyapti? Shamolning faryodini eshityapsanmi umish? Yo'q, nima deyapti? Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q deyapti. Mening ham faryod qilgim kelyapti. Yo'q, yo'q. Hech qachon. Ya baqirmasang, chi odam qo'rqib ketyapti. Nima deyapsan o'zingdan o'zing? Kendi yaşı bölgenini tatlanmış. Dünyada hamrohin bulmasa kıyın. Kıyın ayağım. Umar, sen beni uzak kıpırdın mı? Uzak kıpırdım ayağım. Juda kıynaldın mı? Juda kıynaldım ayağım. Ahır taptın ya. Taptım ayağım. Kendi kalıp. Çünkü seni juda tapkım geldi ayağım. Gördün mü Umar? Eğer dünyada adam bir narsanı juda qattiq istasa, albatta topadi. Men ham uni albatta topaman. Kimni aya? Indama. Bunisi meni qizg'ondi. Lekin men qizg'onch emasman. Bu bo'rondan qo'rqdi. Lekin bu juda xunuk ish. Juda xunuk ish. Lekin men tinmay yo'l yuraman. Oyoqlarim yara chaqa bo'lib ketsa ham mayli. Lekin men uni albatta topaman. Axir sen meni topding-ku. Men ham uni albatta topaman. Kimni aya? Meni baxtim deb ataganini. Uning oti doktor Nalinakha Chattopadhyaya. Nalinakha Chattopadhyaya. Esingda tut. Aya, ana tag'in shamolning gapiryapti aya. Yo'q, yo'q emas. Bu odamlar najot so'rashyapti. Odamlar? Men boray aya. Qo'rqmaysanmi o'zing? Yo'q, yo'q. Ketdim men. Ya Tangri davulni qaraya. Hammasi sizning kasringiz. Bormayli, qo'ying deb ming marta aytdim. Hokkizday o'jarsiz. Kimsan? Men. Menimish, ko'rib turibman, kimsan deyapman senga. Xonim afandi, unga unaqa gapirmang. Sen kimsan o'zi menga buncha buyruq qiladigan? Xo'sh, nega qotib turibsan? Bu la'nati prezidentni olsang-chi boshimdan. Ha, sen nega baqirib turibsan? Chap kemachilarga qarashtiz. Aya, boraymi? Ha, bora qoling, Umar. Ketdim men. Qani, devorga yaqinroq o'tiring. Shamoldan bekining, bo'yningizni o'rab oling. Erimni sog'lig'i yomon. Uyda sigir bo'lmasa, sut qaymoq bo'lmasa bo'lmaydi. Bolaligidan shunga o'rgangan. Ana, lush. Ana, ko'rdingmi? Darrov shamolladi. Darrov tumov. Bo'yningizni o'rab o'tiring, deyapman. Xo'sh, sen kimsan? Bu yerda nima qilib yuribsan? Men ham sizga o'xshab bo'rondan bekinib o'tiribman, xonim. Bengal qiziga o'xshaysan. Ha, Bengal qiziman. Xuddi aytganimdek, mening otim Nabinkali. Bu meni erim. Oting nima? Kamola. Qo'lingdagi zangori bilarsiz. Hali sen ering ham bormi? To'yimizning 2-chi kuni g'oyib bo'lib ketdi. Voy shurum, sen hali juda yoshsan-ku. Yoshimni aniq bilmayman. Bir rahmonlardanmisan? Ha, xonim. Ota-onang qayerda? Yo'q, xonim afandi. Yo, Tangri vishno, endi nima qilmoqchisan? Panoramaga ketyapman. U yerda nima qilasan? Bironta shafqatli odamning eshigida ishlasam, rizqimni topib yerman. Xonim afandi,
Siz ham bana orasiga ketyapsizmi? Ha, lekin bizga xizmatkor kerak emas. Xonim afandi, men fazandalikni bilaman. O'zimizni brahmanlardan xizmatkorimiz bor, ortiqchasiga topim yo'q. Xonim afandi, men juda mazalik ovqatlar qilaman. Undan keyin seni chevar fazandalikni qayoqdan bilib o'tiribsiz? Kapiling bo'lmasa. Xonim afandi. Yo'q, yo'q, bizga fazanda kerak emas. Ha, tushundim. Men sizga oslib olayotganim yo'qman-ku. Lekin xonim afandi, men xizmatimga ko'p haq talab qilmasdim. Nima? Xizmatimga ko'p haq talab qilmasdim, deyapman. Ha, bizga ku xizmatkor kerak emas-a, lekin brahmanlardan ekansan, og'ir ahvolda qopsan. Qiz bola narsa. Nima deysiz, hoy er? Hep bo'ldi. Ana, erim rozi. Biz maslahat qilishib seni xizmatkorlikka oladigan bo'ldik. Biz bilan yurasan. Rahmat xonim afandi. Xonim afandi, lekin men bitta o'zim emasman-da. Boyagi qiz bola ham bormi? Ha, u mening ukam bo'ladi. Juda yoqimli bola. Ha, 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 mayli. Uni ham olamiz. Nima deysiz, er? Bo'ldi. Erim rozi, lekin aytyapti, senlarga bir tiyin ham haq to'lamaymiz dedi. Banorasgacha bepul olib borganimiz ham bo'ladi dedi. Bola o'zing bilan birga turadi. O'zingga tekkan ovqat bilan boqaverasan. Rahmat. Banoras senga o'xshagan yosh qizlar uchun juda xavfli joy. Bilib qo'y, mensiz ko'chaga chiqmaysan. Gang daryosiga cho'milgani chiqqanimda, yo Sheva ma'budasiga ibodat qilgani borganimda, seni o'zim bilan birga olib boraman. Xo'p, xonim afandi. Uyda u bu narsalar yo'qolsa, bunaqalar jilimga yoqmaydi. Yo'q, ya xonim afandi, nimalar deyapsiz? Mana shunaqa. Meni o'g'lim qozi. Buni ham bilib qo'y. Bo'ron tindi shekilli. Ha, xonim afandi. Jo'nash kerak. Hoy, yer! Umash! Tez bo'ling. Umash, beri kel. Aya. Umash. Ha. Hay, yer. Umash, biz mana bu janoblar bilan ketadigan bo'ldik. Qayerga, aya? Banorasga. Xo'p. Hay, yer. Savatni ko'taring. Berzentni savatga solib oling. O'ling burningizni tortmang. Qani, qani. Tez, tez. Tez, qani jo'ladik. Ketdik, qani. Ay, hay, sog'liga, sog'liga bo'lsin. Onada bobu uyining tomi. Botayotgan quyoshning so'nggi nurlari shahar uylarining tomlarini xiragina yoritmoqda. Tomdagi minora soyasida Hemnolin ma'yus o'tiribdi. Tizzasida ochilgan xat. Qo'llari bemajol osilib tushgan. O'ychan ko'zlari kechki osmonning uzoq ufqiga tikilgan. Shu payt tomga Onnoda bobu chiqib keladi. Hemnolin uni ko'rmaydi. Onnoda bobu qizining yoniga kelib o'tirdi. Qizi esa hamon uzoqlarga ko'z tikkancha qimir etmay o'tiribdi. Pastda ko'chada allakim sog'inuv qo'shig'ini kuylamoqda. Yorum buldum men intizoring.
maksatingni o'z otangga so'zlasang qizim. Hem indamay xatni otasiga uzatdi. Baliqchilar kemaga tushib daryoning hamma yerini qidirib chiqdilar. Men politsiyaga xabar qildim. Lekin shuncha qidirsalar ham natija chiqmadi. U bilan birga bola ham g'oyib bo'ldi. Kamolani daryodan topgan edim, daryoda yo'qotdim. U Puja bayramida Gang daryosiga in'om qilinadigan musaffo gulday to'lqinlar ichida g'arq bo'ldi. Uni halok qilgan sizga yozgan mana shu xatim. Bexosdan kelgan bu dahshatli zarba meni daf etdi. Endi men bu dunyoga munosib emasman. Men hayotga, muhabbatga va o'zimga ishonchimni yo'qotdim. Men sizning huzuringizga qaytib bora olmayman. Yashin urgan daraxtga yashnagan chamanda o'rin yo'q. Halokatga duchor bo'lgan odamga tiriklar ichida o'rin yo'q. Af eting, Romesh. Taqdirga tan berish kerak qizim. Onnada bobu qizini yupata boshlaydi. Shu payt jogim tomga yasanib tusangan oq xoyni boshlab chiqadi. U Romeshning yo'qligidan foydalanib singlisini oq xoyga turmushga chiqishga majbur qilmoqchi bo'ladi. Lekin onnada bobu jogenning kir niyatlarini fosh qilib tashlab xemni tomdan olib tushib ketadi. Oradan biroz vaqt o'tadi. Qo'liga sham ushlagan xem Nolin orqasidan Nolinaxa bilan onnada bobu chiqib keladilar. Ha, qani, qani bu yoqqa, bu yoqqa marhamat qilsinlar doktor Nolin. Salom. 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 Doktor Nolin xayrlashgani kelibdilar. O'sha bugun Banorasga jo'nab ketar ekanlar. Hali shunaqa deng? Ha, bizni tashlab ketishga muncha shoshilmasangiz, Nolin bobu. Ketishim kerak. Ma'ruzalarni o'qib bo'ldim. Kalkuttada qiladigan ishim qolmadi. Uyga ham boraylik-da endi. Onamdan xat oldim. Tobi yo'q ekan. Shunday deng. Siz bilan xayrlashish biz uchun qanday katta ko'ngilsizlik. Mehmondiz uyingizni tashlab ketish men uchun ham ko'ngilsiz. Ammo yaqin orada Shirimati xim Nolini bilan Anoda bobuni Banorasda ko'rish umidi ko'nimga tasalli beradi. Nima? Nima dillar yana bir qaytarsizlar? Ha, shunaqa jogen. Xim ikkalamiz biroz mehmon bo'lmoqchimiz. Xo'p, mening uchun bu yangilik-ku. Xo'sh, unda men nima qildim? Keyin. Keyin bu haqida gaplashamiz. Xim qizim, doktor Nolinga choydan quying ber. Jonimni. Tashakkur, tashakkur. Choy ichkim yo'q. Ha, yo'q demang endi, doktorsiz. Choyning shifoligini yaxshi bilasiz. Rahmat, choy ichkim yo'q. Nolin bobu toifasidagi kishilar salomatlikni g'amini yemaydilar. Ular aqliy va ma'naviy manfaatlar bilangina yashab, yurak buruq kabi bachkana narsalarga e'tibor berishlikni tentaklik deb biladilar. Yanglishasiz. Ma'naviy manfaatlar bilan yashasam ham salomatligimning qadriga yetaman. Ammo qorin masalasidagi tashvishlarni umrimning birdan bir muddaosi deb hisoblamayman. Afu etasiz Nolin bobu. Ko'pdan beri sizdan so'ramoqchi edim. Umringizni birdan bir muddaosi nimadi? Gap mundoq, Akhoy bobu. Har kim o'z burchini o'zicha anglaydi. Siz mening bu gaplarimga tushunmassiz deb o'ylayman. Ehtimol. Demak, meni savolimga javob bermoqchi emassiz. Hammayli. Bo'lmasa Jogen bilan ikkovimizga tushuntirib berolmaysizmi? Ommaviy ma'ruzalaringizni kimga hojati bor? Ha, ana shuni aytingchi. Jogen, sen Nolin bobuni ma'ruzalarini biror marta eshitganing yo'q. So'rab nima qilasan? Mana sizdan eshitganmiz. Annada bobudan ham, yana boshqalardan ham eshitganmiz. Nolin bobu o'z ma'ruzalarida tenglikka da'vat qilarmish.
Adamlar ortasında maddi boyluklarını bir kadar bulsa hem ten taksimleş mümkün mü yok mu? Bunu ayet olmayayım ben. Ama mümkün bulmasa insanın talihi pas. Oho. Şimdi benim maruzalarımda gelsek. Eğer tinglovçilerim arasında atigi bir neştesi de azatlıkka havas uygat alsam, bilim ve kamalatka iştiyak tuğdura alsam, ben özümünü baktiyar da pisaplardım. Bu hayalparaslik. Biz turmuşka tippati karaşlıkını Avropalı karçalarlardan organışımız gerek. Kelin koyun, o şu Avropalı karçalarlarınızı gap gerileştirmek. Ne mi deseniz han? Bizge medeniyetini alıp gelen o şeyler. Biz ulardan kob narsa organdik. Yakında İngilizler öz gazetelerde bizde maktab yarıştı. Kelin, İngilizlerin maktabı uçadıkken bulsak bar yoğumuzdan ajralışımız hiç gebemez. Endi ular bizim yelkemizge kalkıp koştu deyip öz tırıkçılığımızdan vazgeçişimiz gerek mi? Doktor Nolay da doğru yapardılar. Cüda doğru Jogen. Nolay'ın babını aileleri cüda hem birlik etmişsizler. Lekin dostlarımızga mihman dostluk korsatışını unutup koyupsizler. İngilizler bizim mihmanlarımız. Siz bu sengiz öz mağruzalarınızda ularga hakaret bulup sergen aileleri tergip kılıyapsız. Siz mihman dostluk doğrusu yapardınız. Axir o'sha odamlar mehmondo'st bengallarning dasturxoni ustida o'tirib ham bizni haqorat qiladilar-ku. Nega bu to'g'ri gapirmaysiz? Bu gapingiz noto'g'ri, bo'lmagan gap. Yo'q, to'g'ri bo'lgan gap. Ular bizning yurtimizga chaqirilmagan mehmonlar bo'lib keldilar. Ular bizni qul qilish niyatda keldilar va bu niyatlarga qisman erishdilar ham. Yer bilan yakson bo'lgan qadimgi shon shuhratdan mahrum etilgan va tahqir qilingan o'ksuk vatanim, mening ulug' vatanim ba'zan go'yo rupimda xuddi xastalik cho'g'ida yastanib yotganday, men esa uning boshi uzra g'amgin o'tirgandayman. Sizchi, sizda shunday hissiyot yo'qmi? Vijdoni bor odam hozir jim qola oladimi? Chindanam siz bilan bahslashish qiyin. Noto'g'ri zakovati dahshatli qurol. Bo'lmasa siz falsafangiz davom ettiring. Oxoy bilan bizni ba'zi ishlarimiz bor. Salomat qilsinlar. Kechirasiz, hurmatli Jagan Bobu. Sizni astaydil ishontirib aytamanki, falsafiy nasihatlarim bilan birovlarning jonidan bezor qiladigan odatim yo'q. Bu gapni o'zingiz boshlagan edingiz. Menga ham ruxsat. Siz qayoqqa nolim Bobu? Siz bir pas qolsangiz, iltimos. Qoling. Qoling. Yana bir pas o'tirsangiz, dadam bilan singlimni juda ham xursand qilgan bo'lasiz. Xayr. Bemaharroq kelgan ekanman shekilli. Jogan Bobu negadir norozi ko'rinadi. Xem bilan ikkovimiz sizning kelganingizga juda xursandmiz. Bu yerda ancha gap gapirib qo'ydim. Juda ham dag'al odam ekan deb o'ylagan bo'lsangiz kerak. Yo'q, qiziqmisiz? Juda ham yaxshi gapirdingiz. Qani pastga tushmaymizmi? Bu yer salqin bo'lib qoldi. Bu yer yaxshi emasmi dedi? Ha, mayli. Bo'lmasa aytib buyurmaysiz. Men pastga tushay, sovuq qotdim. Siz yoshlar ochiq havoda yulduzlarni tomosha qilishni juda yaxshi ko'rasiz. Biz keksalarga to'g'ri kelmaydi. Xayr, yaxshi qoling. Bu yer juda yaxshi. To'g'ri. Juda. Mana bu kengliklarga bir qarang-a. Ko'plar Bengaliyani besunaqay, yassi mamlakat deb ta'rif qilishadi. Ammo men buni tomosha qilib sira to'yalmasam kerak. Mana bu musaffo osmonga bir tikilinga, salqin oqshomning beozor sukunati bilan limmolim to'la firuza kosaga o'xshaydi. Gapingiz xuddi she'rning o'zi yana o'rin topa. Ehtimol. Odatda odam bir narsani juda qattiq sevsa, unga oddiy so'zlar yetishmay qoladi. Men bo'lsam yurtimizning mana bu zangari osmonini, shifobaxsh havosini dunyoda hech narsa bilan tenglashtira olmayman. Olamda inson nigohini bu qadar yayratadigan, qalbga bu qadar hayajon bag'ishlaydigan bo'lak bir mamlakat ham bormikin? Sizga qarab turib havasim keladi, Nolim bobo.
siz hamma narsani zavq shavq bilan gapirasiz. Har ishga zo'r ishtiyoq bilan kirishasiz. O'z kasbingizni, ma'ruzalaringizni, onangizni shunday sevasiz. Eng muhimi shuki, men hayotni yaxshi ko'raman. Umidsizlikka tushib istirob chekkan paytlaringiz sira ham bo'lgan emasmi? Nega bo'lmas ekan? Menimcha hayotda bir narsadan gumonsiramaydigan, ikkilanmaydigan odam yo'q. Hayot juda murakkab. Baxt va kulfat, qiyinchilik va falokatlar kishilikni hamma vaqt hayajon va tashvishlarga solib turadi. Dunyoda hayotu mamot, mehnatu orom, muhabbatu musibat, ibtidoyu xotima hamma vaqt qonuniy ravishda bir-biri bilan almashinib turadi. Bu quloqqa chalinar chalinmas, xuddi bir musiqa vazniday shunday muttasil davom etadiki, ko'pincha biz o'ylab ham o'tirmaymiz. Hayot misli bir daryo. U tinmay oqadi. Lekin uning oqimida ham muqarrar qonunilik bor. Uning to'lqinlari goho salmoq bilan ravon yoyilib oqsa, goho quturib dahshatli so'ron bilan toshlarga urilib sapchiydi. Ba'zi odamlar bu daryo oqimida xuddi bir xastday ojiz. To'lqinlarga qarshi suzmoq uchun o'zlarida qudrat u jur'at topolmaydilar. Ularning nazarida bir umr oqimga qarab xotirjam suzish rohati jondir. Ammo ular xato qiladilar. Asov to'lqin va girdoblar bunday xaslarni qumloq sohillarga otib tashlaydi. Men unday xastan emasman. Men doim oqimga qarshi suzib keldim. Ba'zan juda qiyin bo'ldi. Xavf, xatarlar, g'avlar duch keldi. Ammo men umrim bamani va mazmundor bo'lsin deb azob va istiroblarni yengib kelmoqdaman. Lekin azobning o'zida qandaydir bir quvonch bor. Yo'q, bu fikr xato. Azob doim quvonch bilan almashinib turadi desangiz boshqa gap. Ammo azobning o'zi baxtsizlikdir. Inson unday baxtsizlikdan xalos bo'lishi kerak. Lekin bu oson emas. To'g'ri. Qiyin. Ammo azob yukini orqalab olib, uni bartaraf qilishga urinmagan odam boshqalarga o'zining baxtsiz g'aribligini doim eslatib turadigan bukurga o'xshaydi. Ha. Men mana shunday bukurman. Kechiring, men sizni xafa qilib qo'ydim shekilli. Yo'q, yo'q. Ziyoni yo'q. Uzr so'rayman. Dilingizni og'ritib qo'ydim. Endi hech qanday gap meni dilimni og'rita olmaydi. Men bir jasadman. Hayotdan qittak ishonchim qolmadi. Boshingizda katta kulfat bormi? Sevgan odamni tashlab ketdi. Nima uchun? Bu gapning tarixi juda uzun. U kishi boshqa bir ayolning o'limida o'zini aybdor deb hisoblaydi. Shu sababli sizdan voz kechibdimi? Bilmadim. U sizni sevarmidi axir? Bilmadim. Agar sevsa, o'z baxtidan voz kechmasdan unga erishmog'i kerak edi. Ehtimol sevmas. O, irodas odam. Men o'zimman. Baxt kerishmoq uchun kurashish kerak. Bu har kimning ham qo'lidan kelmaydi. Taqdirga bo'yin sinish kerak, Nolan babu. Eshityapsizmi? Bir qushcha sayriyapti. Eshityapsizmi? Mungli bir nola. Uning kuyida na g'ayrat, na ilhom. Hayotdan qittak ham umidi yo'qday.
Lekin shunday bo'lsa ham u o'zining mungli nolasini tinmay takrorlamoqda. Eshityapsizmi? Eshityapman. Siz mana shu qushchaday bo'lgingiz keladimi? Yo'q, yo'q. Bunday bo'lgim kelmaydi. Lekin hech qachon hayotimda ruhan kuchli va xotirjam bo'la olmasman deb qo'rqaman. Aytingchi. Nahotki turmush tug'yonlar mana shunday doim asabimni qaqshatarmikin? Istirobga berilmang. Yo'lda duch kelgan g'avlar odamning ma'naviy quvvatini imtihon qiladi. Mana siz ko'p o'qigansiz. Ko'p narsani bilasiz. Ko'p narsani tushunasiz, Shirimati. Lekin nima uchun? Nima uchun o'z vijdoningizga qarab o'z erkingiz bilan yashay olmaysiz? Nima uchun hayotingizni boshqalarning qoshiga bo'ysindirasiz? Gapingizga tushunmadim. Gapim qo'pol bo'lsa, kechirasiz. Ammo ko'rib turibmanki, og'angiz barcha orzularingizni bo'g'ib, irodangizni sindirib, o'ziga qul qilib olgan. Axir u meni og'am? Singil og'asining har qanday xohishini ko'r-ko'rona bajarishi shartmi? Biz ayollar ojizalarmiz. Ota bobomizdan qolgan urf-odat. Xotin-qiz erkakka itoat qilish kerak. La'nati odatlar. Qancha-qancha olijanob orzular, yorqin fikrlar mana shu o'lik odatlarning dahshatli panjasida halok bo'lmoqda. Ne go'zal umrlar xazon etilmoqda. Bevalarning o'z-o'zlarini kuydirishlari, muhabbatsiz, baxtsiz nikohlar, erning yuzini ko'rmay sotilgan qizlar, johil erkaklarning jabr zulmlari, ayol sho'rlik to'qaygacha bezabon cho'ri. Nahotki mana shu o'lik qonunlarga qarshi isyon ko'taradigan biror ayol topilmasa. Shunday dadil, dovyurak bir ayolga duch kelsaydim. Men aminmanki, siz qaddingizni rostlab, men shundaylardan mande problemdan chiqib qolasiz. Eplay olarmikanman? Ishonchim komilki, eplay olasiz. Aybga buyurmaysiz. Dilimdagi gapni aytdim. Biz do'stlarmiz axir, shunday emasmi? Ha. Shirimati, siz menga ishonasizmi? Ishonaman. Men sizning tamoman boshqacha bo'lishingizni istardim. Endi bas, uzoq gaplashib qoldik. Shunday qilib endi Banorasda ko'rishamiz. Ha. Yaxshi qoling, ham. Banorasda ko'rishguncha xayr. Xayr. Gapga berilib ketib, yulduzlarni tomosha qilishni ham unutib qo'yibmiz. Xayr, ham. Banorasda ko'rishguncha xayr. Nolin. Yulduzlarni tomosha qilishni unutib qo'yibmiz. Oh,
Banorat shahridagi bozor. Brezent soyabonli do'konlar rastasi gavjum. Bozorda odamning jonidan bo'lak hamma narsa topiladi. Sarg'ish apelsinlar, yashil bananlar, havorang olxo'rilar, rang-barang sarilar, bevalarning oq kiyimlari, kelinchak va juvonlarning ko'm-ko'k, qizg'ish va sariq zarrin liboslari, dehqonlarning kulrang kamzullari, afg'onlarning jigarrang choponlari, tilamchi gadoylarning uvada kiyimlari ko'zga tashlanib turadi. Shu payt olomon orasidan g'izillagancha umish keladi. U bexosdan savatda meva ko'targan savdogarni turtib, mevalarni to'kib yuboradi. Ay, kimga lemon kerak? Ay, bitta nima qilding? Bilmay qolma, bandim, bilmay qolma. Nima qolganimiz? Ko'zing bormi o'zi? Abani qo'y, beri beraman mevalaringni. Beri beraman. Qo'ling chekilmay mevalaringga. La'nati bo'lsanga. Mana bu ko'zlaring baqlayman o'lgur. La'nati isqirt cho'chqadan tarqalgan salatni og'zidan yuvarding. Og'zini kelayotganligini bildirmaydi. Libosimga ham chekilmay mevalaringga. Ha, bandim, yanglishyapsiz. Men bu xangi emasman, abani. Ur, ur. Gadolar hammasi bu xangi bo'ladi. Ur. Mana endi sen tufayli savdo sotib tashlab, uyga borib, yuvinib farqado qilasan. Yapırma! Senler etadan kişi bek bekan lakillaşın üresenler. Ura bana yeni şeyini buradım. Ura! Hadi burda vura orası. Bandım. Menge kol tek zek olma bandım. Ağır men bhangiman. Ağır men pesman. Bokhoman. Ya Allah! Yakşam kolumu tortu agen. Nege tırcay senler? May apandim. Uzoqdan turib otmasdan tepketishni xobi bor, o'sha apandim. Qanday esa, qanday? Axir men bihangga mana apandim. Qanday esa, qanday? Axir men pesman apandim. Hoylanadi. Nima qilyapsan? Voy voy, nima qilsan? Hoy, hoy nega qarab turibsanlar? Qo'rqsang-chi? Hoy, hoy, hop politsiya! Yasha, qo'yil qilding. Qo'yil qilding. Halayo! Halayo! Umeshning atrofiga olomon to'planadi. Umesh esa fursatdan foydalanib, ashula aytib o'yinga tushadi. Shu oftobda kuyib yurgan yaxshiroq. Shu oftobda kuyib yurgan yaxshiroq. Yig'lagandan o'ynab kulgan yaxshiroq. Yig'lagandan o'ynab kulgan yaxshiroq. Chaya. Yo'q. Odamlardan so'ragani uyaldim. Sen uning otini esingdan chiqarganing yo'qmisan? Yo'q, ya, yanmani naqcha tapatxaya. Aya. Aya, ko'rmaysiz.
sen kaçına tırlanıp geldim. Bana karagin, bana nol, bana olma, bana bodring, bana kebap yiyin bana. Sen şunca narsalarını kayırdan aldın mı? Aşırı etip yığdım aya. Aşırı'ya şunca narsa görer eken mi? Yo, dan cindi karı oldu. Karız? Kanaka karız? Hayır, uğurluk kıldım degin. Aya, şu yem uğurluk ekledim ha. A bu nakı nasıllardan onlar da jüde köp bu. Men az az da aldım kemayıp komedi ki onlar. Uyarmaysam olmuş. Ahır seninki az az olgen bu sen bu oğurlıkka girmeydi mi? Bor, o barıp taşakin göke yegesiye bergen. A bu şu, nima kılıp oturup sen? Hoş, nima kılıp oturup sen indi? Çünkü nasıl taşak bulduk mu? Umeş, ah, bor, bor, taşla. Umeş sekin sekin yürüp dokan arkası gödedin. Kamola bezovtalik bilan uning orqasidan qarab qoladin. Umesh ovqatlarini tashlab qaytib kiradi. Hammasini tashladim. Hammasini tashlab nima qilaman? Toshning tagiga bostirib qo'ydim. Qayerda? Bu yerda. Endi nima qilsak ekan, Umesh? Axir ularning hammasini tashlab bo'lmaydi-ku. Mana bu oyo tag'irishi deyapman, qayerga tashlab bo'ladi axir? Mana olma, mana ye, ah. Lekin Umesh, ah, ikkinchi marta bu qilig'ingni qilma. Aya, aya, mana shu bodringga. Xo'sh. Tag'in bitta pomidor bo'lsa, ah, ustiga piyoz bilan, ah, oh. Yo'q, Umesh, yana mana shunga. Jindek baliq go'shti bo'lsa, oh. Balık? Hı? Şu balık olardı mı aya indi? Hoş. Endi balığını pulsuz vermediler de. Tentay. Men senge pulsuz narsa olup bir gün yapma. Ay yana bir beş yılı bir işle olsa mı da aya? Yok koy Umesh. Men seni pul deyip aşırı aytıp oyun geç şünge razı emesmen. Belki baktınız aşırıp men bir orta iş toparman. Oşanda her günü karnımız tok boladı. Şu payt rikşa arabasıda Nobinkali hanım eriblen bozor maydonidan o'tib qoladilar. Nobinkali xonimning ko'zi Kamolaga tushadi. Poxta! Poxta! Aha, bu yoqda ekansan-da. 2 kundan beri qochib ketadigan senmisan? Zir yugurtirib qidirtiradigan senmisan hali? Xonim afandi, men endi sizning qo'lingizda ishlay olmayman. Yaxshilikka yomonlik! Haloyiq, yaxshilikka yomonlik! Senga rahm qilib, menga boshpana berib yuribman. Shuncha yil xizmatimni qilgan Brahman oshpazini bo'shatishim ortiqcha. Brahmanmisan, boshqamisan, yaxshilab tekshirganim ham yo'q. Nimani tekshirganingiz yo'q? Xonim afandi, men sizning ishingizda ishlay olmayman. Nima qilay? Seni shayton chalg'itdi. Men qiz bola emasman. Hammasini ko'rib bilib turibman. Nimani ko'rib bilib turibsiz? Xonim afandi, men endi sizning ishingizga qaytib bormayman, bo'ldi. Hoy, er! Eshityapsizmi, ishlamayman deyapti-yu. Nima jin urdi buni? Qani ko'ramiz. Ana u la'nati bola bilan yegan noningni qara qilib to'lar ekansan. Ha, o'ziga qarab gapiring, xonim afandi, qilgan ishimizga o'z qarzdorsiz. Voy, o'lar. Ha, qarang. Buni ham shu yerda ekan-ku. Nega indamaysiz? Hoy, er, xotiningizni shuncha haqorat qilsin-u, siz indamay qarab turganingizni qarang-a. Ey, o'linga bo'ldi-ya. Hoy, voy, voy. Hay, nega qochib ketdi desam, endi bildim. Hozir borib qaraychi, hamma narsam joyidamikin. Mana bu la'nati bola o'g'riga juda ham o'xshab ketadi. Xonim afandi, xonim afandi, unaqa to'g'ri odamga tuhmat qilma, yaxshi emas, xonim afandi. Mana, hozir bilamiz, o'g'rimikinsan, to'g'rimikinsan. Xonim afandi, bo'ldi. Hozir men senlarga o'zimni ko'rsatib qo'yaman. Qo'y aya. Yig'lama aya. Qo'y. Politsiyadan qo'rqyapsanmi? Qo'rqmayman. Ko'rsatarmishim. Ha, bular. Aya, qo'y yig'lamagin aya. Ne yig'layapsan? Politsiyadan qo'rqyapsanmi? Qo'rqmay qo'ya qol. Oz qochamiz ketamiz keyin topib bo'pti. Men politsiya qo'lidan necha marta qochganman, hech gap emas. Aya, ma, mana apelsinni yegin. Dotto babu berdi. U yaxshi odam. Lekin u ham mana manjalaqidan qo'rqadi. Qo'y aya, yig'lamagin. Hali yosh odamlarga ko'p duch kelamiz. Qo'y yig'lamagin. Xonim afandim, bizni politsiyaga o'riq tutib bermoqchi, a? Politsiya bo'lsa o'g'rini ushlamaydi. Nimaga desang, ularda o'zi o'g'ri. Ana, lamin tarqadi qoldi, ketamiz aya, tezroq. Mana, ikkal
ikkalasi ham shu yerda ekan. Uyimdan qochib ketgani yetmaganda yana meni haqorat qildi. Mana bu istut bo'lsa, bor yo'g'imni o'g'irlab qochdi. Yolg'onni ko'rsatib qo'yaman men senga. Qamang bularni. Meni o'g'lim qozi bilib qo'yinglar. Hoy er, nega indamayapsiz? Qani, erim ham qamatsin deyapti. Olib borib qamang bularni. Lekin xonim afandi. Nima qilib turibsizlar axir? Men sizlarni ustlaringdan arz qilaman. Bu qizni hech kimi yo'q, bu balani ham hech kimi yo'q. Bular ko'chada sanqib yurgan uchun qamashga majbursiz. Xonim afandi, janobi politsiya. Men buni yaxshi taniyman, siz bunga tegmang. Janobi politsiya. Taniyman, ishlayapti afandi, axir qo'yib yuboring. Olib borib qamang tez bularni, men o'g'lim qozi. Alamon orasidan sochlari kumushdek oqargan bir keksa ayol chiqib keladi. Bu Xemon qori. Bularga tegmang janob. Lekin xonim afandi. Nimayapsizmi? Bu qiz ko'chada tanqi yuradiganlardan emas. Ha, ulardan emas. Bu xotin qayoqdan chiqib qoldi? Ha, senday himoyachini qarang-u. Qamang bularni, gapga quloq solmang, olib borib qamang bularni. Xonim afandi. Bizning hech qanday aybimiz yo'q. Har doim bizni haqorat qilasiz. Mana bu bolani uchun, men uchun. Xonim afandi, bizni qutqaring. Bizning hech qanday aybimiz yo'q. O'g'ri. Men ahvoliga achinganimdan o'zimga olgan edim. Bu bo'lsa yaxshilikni bilmadi, ko'rnamak. O'g'ri kelib. Ovora bo'lasiz, xonim afandi. Biz to'g'ri odamlardan biz. Muvaffaq. Kambag'allik uchun odamni qo'rlash yaxshi emas. Yaxshi emas, yaxshi emas. Birovning ishiga aralashmang. Buni siz ham hal qila olamiz. Qamang bularni. Meni o'g'lim qozi tez olib boring. Janob politsiya, siz bularga ozor bermang. Janob politsiya. Qani kimda bor, kelib qoling. Xemon qori politsiya a'zosini bir chekiga chaqirib, unga pul qistiradi. Ha, sizlar bo'shsizlar, ketinglar. Siz buni bo'shatishga haqqingiz yo'q. Men qozi beponni onasi bo'laman. Jim! Men sizlarni ustlaringdan arz qilaman. Jim! Men qozi senlarga o'zimni kimligimni ko'rsatdim. Bu xotinim o'g'lidan battar ablag'a ekan. Kim ablag'a ekan? Kim ablag'a ekan? Asl shoshaq. Rahmat. Xonim afandi. Endi qayoqqa borasizlar? Bilmadim xonim afandi. Birorta ish topsak. Ish topish oson emas. Ha, albatta. Balki qorinlaringiz ham ochgandir. Olinglar men bulardan. Olinglar. Yo, rahmat xonim afandi. Biz hozir nonushta qiladik, rahmat. Hozir nonushta qiladik xonim afandi. Kerak bo'lib qolar. Olinglar. Rahmat xonim afandi. Rahmat. Ha. Agarda meni yordamim kerak bo'lib qolsa, meni qidirib toparsizlar. Meni o'g'limni banorasi hamma taniydi. Yodingda saqla. Doktor Nalinaha Chattopadhyay. Nima? Ayay, eshitdingmi? Senga nima bo'ldi? Siz? Ha? Men uni onasi bo'laman. Qadrli tinglovchilar, siz teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizda Rabindranat Hakurning Gang daryosining qizi asari asosida tayyorlangan radiopostanovkaning ikkinchi qismini tingladingiz. Sahnalashtiruvchi rejissyor Aleksandr Ginzburg, radiomontaj rejissyori Damir Shokirov. E'tiboringiz uchun tashakkur.